Albatta insultdan shifo topasiz. Ushbu giyohlar kompleksini iste'mol qilsangiz, albatta insultdan shifo topasiz. Men Jizzaxdan Habibulla Saidov. 19 yillik tajribam bor mana shu giyohlar bo'yicha va kasalliklar bo'yicha. Ayniqsa bugungi kunda ko'payayotgan o'sha insult, infarkt, давления ning balandligi yoki semizlik, ya'ni ortiqcha vazn haqidagi kasalliklar bilan murojaatlar juda ham ko'p bo'lmoqda. Ushbu giyohlar tavsiyasida, aytaylik, eng yaxshi giyohlardan bo'lgan kavrak yelimi, olma sirkasi, zirk qiyomi, o'lmas o't, karkadi kabi, tribulus kabi giyohlarimiz bor. Ushbu kompleksni iste'mol qilganingizda ishemik insult, gemorragik insult, farqi yo'q, bir necha yillardan beri yotgan bo'lsa ham, bir necha oylar davomida iste'mol qilsangiz, albatta shifo topasiz. Endi ushbu giyohlar jamlanmasi sizga 2 oy muddatga iste'mol qilishingizga yetadi va buning umumiy hisobdagi narxi 1 100 000 so'm. O'zbekistonning barcha joylariga yetkazib berishimiz mumkin. Ushbu videoni insultga yo'liqqan tanishlaringizga bemalol jo'natib qo'yishingiz mumkin. Mana shunday foydali ma'lumotlar olishni istasangiz, hoziroq obuna bo'lib qo'yishni unutmang.